Trombni yo'qotadigan, tromb. Xo'sh, aytaman, aytaman. Trombni yo'qotadi. To'playdigan narsani aytaman, keyin uy sharoitida ham aytaman. Kovrak shirasi. Kovrak shirasi. Qayeringizda qon bo'lmasin, tromb bo'lmasin, eritadi. Ikkinchisi, ikkinchisi qarang. Ikkinchisi anavini aytyapman. Anavi bor-ku, quyon. Quyonni oshqozoni. Quyonni oshqozoni, mana, ko'rsatib qo'yaman. Сычужина зайца deydi. Quyonni oshqozonini bir chetini, mana u joyini. Qarang, belgilab qo'yibman. Ana o'shani quritiladi. O'sha quritiladida, olma sirkasigami, uzum sirkasigami aralashtiradi. Tushundingizmi? Aralashtirib, ana shu ichiladi. Endi u topolasizmi, yo'qmi? Tushundingizmi? Yoki kovrak shirasi. Ey, nafsni tiying, nafsni. Meva sabzavotga o'tib oling, tamom. Чеснок ham. Чеснок ham zo'r. Aytib qo'y. Sabzi сок i, qizil lavlagini сок lariga чеснок ni ezib turib soling. Iching. Tushundingizmi? Baraka topkurlar. Tushundingizmi? Ya'ni, masalan, 150 gramm sabzi сок i, 50 gramm, 60 gramm qizil lavlagi сок i, 2-3 зубчик чеснок ezib turib solib iching ana shuni. O'lmaysiz. Tushundingizmi? Bo'pti.